يعني مانا شو رابطة ما وديده ولمني إسلاشلك إنسان جديم كوب يخشلي لارني براد قوائتلك عديبة نادية جار الله ديگن كشي وفات إتب وفات إتشلردن أول جدا بر حكمتلي نرساني يازب قالدر جنك الله عيد جنك الله كي أولا ديگن بايتمده تاشيش لنميمن chirib ketadigan jasadim uchun g'am chekmayman. Musulmonlar kerakli ishlarni qilishadi, baribir ular quyidagilar qaysilar desa, kiyimlarimni yechishadi, yuvishadi, kafallashadi, uyimdan chiqarishadi, meni yangi maskanimga olib borishadi. Janozamni kuzatgan ko'p kishilar keladi. Ular meni dafn qilish uchun ishlarini, va'dalarini tark qilib kelishadi. Ularning ko'pchiligi biror kun mening nasihatim haqida fikrlamagan. Narsalarim qoladi, kalitlarim, kitoblarim, jomadonlarim, oyoq kiyimlarim va hokazo. Oilam bir qarorga kelishsa, narsalarim menga foyda berishi uchun sadaqa qilishadi. Dunyo men uchun xafa bo'lmaganiga ishonishadi. Mensiz ham hayot to'xtab qolmasligiga, iqtisod davom etishiga, lavozimimni davom ettirish uchun boshqa inson tayinlanishiga, mol dunyoyim merosxo'rlarimga taqsimlanishiga ishonishadi. Ammo molimning hisobini men beraman. Ko'pini ham, ozini ham, arzimasini ham, arziydiganini ham hammasini hisobini o'zimdan ortimda qoldirgan molimni hisobini o'zim beraman. O'lganimdan so'ng mendan ketadigan avvalgi narsa meni ismim bo'ladi. Meni mayyit deb aytishadi. Endi ismim bilan chaqirishmaydi. Ismimni aytishmaydi. Janozamni o'qiyotganda tobutni olib keling deyishadi. Ismimni aytishmaydi. Shuning uchun ham mening nasabim va shuhratim meni mag'rurlantirmaydi. Bu dunyo qanchalar arzimas, bizni kutib turgan olam qanchalar buyuk. Bilgin, sen uchun mahzun bo'ladiganlar uch qismdir. Seni yuzaki taniydiganlar, ular o'lgan kuning bir rovga senga achinib so'ng darhol unutishadi. Ikkinchi do'stlaring, ular sal uzoqroq eslashadi, so'ngra o'z hayotlariga, hatto kulgulariga qaytishadi. Uchinchi uydagilaring, ular chuqur qayg'urishadi bir hafta, bir oy, bir yil, so'ngra ular ham seni o'z xotiralar qariga uloqtirishadi. Insonlar orasida qissang shu bilan tugaydi. Haqiqiy qissang seni oxiratda boshlanadi. Sendan go'zalliging, moling, sihating, farzandlaring, uy-joying va turmush o'rtog'ing ajragan. Senga faqat amallaring qolgan. Haqiqiy hayot boshlagansan. Savol tug'iladi. Oxiratga, qabrga nima hozirlagansan? Bu o'ylashga arzigulik haqiqat. Shuning uchun farzlarga, nafllarga, yashirin sadaqalarga, solih amallarga, tungi namozga haris bo'l, shoyatki najot topsang. Dunyoda bir oliygohga o'qishga kirmoqchi bo'lsak, imtihon olishadi. Imtihon oldidan qo'rquv va hayajonni barchamiz sotib ko'rganmiz. O'ylab ko'ringchi, oxirat diyoriga sog' salomat o'tib olish uchun imtihon topshirishga tayyormizmi? Aqidamiz, qalbimiz sog'lommi? Birovlarga yomonlik, bo'g'iz, adovat, dushmanchiligimiz yo'qmi? Bizga buyurilganlarni qo'limizdan kelganicha ibodatlarda qoyimmizmi yoki yo'qmi? Alloh taolo barchalarimizni o'zi hidoyatida davomli qilsin.